Assalomu alaykum, gruppadagilar. Men Mamatqulov Qahramon. 1960-yilda tug'ilganman. Sahar kasali bilan 12 yildan beri kasalman, to'g'risini aytsam. Mana shuncha dori-darmonlar oldim, har xil reklamadagi dorilarni iste'mol qildim. Birortasi foyda bermadi. Bir kun shu ko'chada eshitganda aravachada o'tirsam, bir ikki xonimiz Damas'ta o'tib ketayotib meni ko'rib qoldi. To'xtab salom berdi-da indamay ketdi. Keyin Hoshimjon degan doktor bilan kirib kelishdi. Men ular nimaga kelganini ham bilmadim. Keyin sekin mendan so'radi, nima kasalingiz bor, nima bezovta qilyapti deb. Shunaqa, men oyoqlarim og'riydi, yurolmayman deb bor kasalimni aytib berdim. Keyin menga shu nono global siroplarini tahlil qildi. O'ylab ko'ring aka, biz majburmas dedi. Xo'p dedim. Xohlasangiz dedi, telefon nomerlar beramiz. Ular bilan gaplashing, gruppadagilar bilan dedi. Bo'pti dedim. Men ama hech kim bilan gaplashmadim-da, bular dedim. Reklamada ham yo'q dorini menga tavsiya qilishdi. Deb endi hali G'ayrotjon degan ukamiz anchadan beri gaplashib yuramiz, lekin meni kasalligimni bilmagan ekan. Endi necha farqimiz bor haligi. Sal uzoqroqda men ham kam chiqaman hali yurolmaganim uchun. Shunaqa qilib keyin tahlil qilgandan keyin shu global nononi siropini ichdim. Ishansalaring, birinchi kuni ichganimda mana nos chekardim. Hayratda qoldim nosimni. Chekish menga ehtiyojini qoldirmaganiga tan berdim birinchidan. Keyin oyoqlarim kechasi shunaqangi og'rirdi. Ishansangiz, 2 kun shundan 1 gramdan 2 xil dorisidan, shu balzamdan ichganimdan keyin oyoq og'riqlar umuman qoldi. Shu bilan mana 21 kundan mana bugun 21-chi kun ichyapman. Na bel og'riq. Oyoq og'riq bor. Lekin hali kechasi og'riydigan oyoq og'rig'i emas. Endi men quvvatga kiryapman. Men to'g'ri gapni gapirishim kerak. Yurolmas edim mana. Hozir bemalol eshikka chiqib, tualetga borib yuraman. Lekin aravacham bor. Shu aravachani yetalab yuraman. Shuni boshladim. Ungacha aravachaga ham shu bir qadam yursam yurardim. Yo'q, hozir mana bemalol ozonda turib, ko'chalarda aylanyapman. To'g'ri gapni gapirish kerak haligi. Misol, men sizlarga bu dorini maqtab o'tkazishmas, menga buni foydasi ham ziyoni ham yo'q, lekin odamni sog'lig'iga sahr diabet shunaqa kasallarga men tavsiya qilaman shu dorini. Agar meni ovozim sizlarga yetib borgan bo'lsalaring, telefon qilsalaring, men o'zimda bo'lgan mana bo'layotgan meni ana organizmimda hozir men tashqariga chiqsam, bo'lmasam shu aravaga o'tirguncha ham to'g'risini aytsam, hali mendan anaqa kelardi. Holsizlik. Mana hozir men organizm nihoyatda yaxshi sezyapman. Holsizliklar mana yo'qoldi. Shu dorini men sizlarga tavsiya qilmoqchiman. U har kimni o'ziga. O, lekin reklama qilayotgan dorilar men mana 12 yildan beri davolanayotgan bo'lsam birortasi menga ta'sir qilmadi. Endi odamning organizmi har xil. Lekin men mana global nono degan shu balzamga tan berdim. To'g'risini aytsam. Buyog'i o'zlaringa havola. Mana men Mamatqulov Qahramon 38 kun bo'lgan natijamni global
Nona bəlzəmlərdən şifa tapgənim doğrusdagi malumat mənə əgər görüb durgan bulsaların beni rəsimlərim ham çıxıb birinci günü qanaqa edim ki yingi güllər mənə hazır 38 gündə qanaqa vəziyyət və mənə görüb durubsalar nəticəni zor. Qarəçi global nona bəlzəmlərdən istimal qılırlar. Onu maxtab ötkizişməz, başqamaz. Mən özüm mənə şünçəlik davalanıb, ögənim üçün sizlərə tavsiyə qılıyapma. Assalamu aleyküm, qrupadaşlar. Və Özbekistan halqa. Ana men bugün nona balzamını içti başlaganımga 66 gün boldu. Onun neticelerini men sizlarga aytsam nihayatta nima desem bo'ladi. Neticeler zor. Mana men sahir bo'lganimga 10 yildan oshgan bo'lsa, bunchalik men natijalarni ko'rmaganman. Endi doktorga borardik, banizalarda yotardik, 5-6 kun tekshirib boshqa qilib, davolab jo'natardi, 10 kun o'tmasdan yana boshlanardi. Mana nona balzamini ichganimdan beri men yotib qolgan odam yurib ketdim boshqa. Mana hozir ancha semirib boshqa qilib. Nima demoqchiman? Nona balzamini ikkilanmasdan olib ichinglar. Sizlarga bitta maslahatim. Agarda nona balzamidan bekar bizga tavsiya qilgan deb meni so'ksalaring ham mayli. Lekin rahmatini ham eshitamiz. Xudo xolosa eshityapmiz ham. Bu nona balzamini ikkilanmasdan ichinglar. Pul topilaveradigan narsa. Lekin topilmaydi. Odamzodga sog'liq kerak ekan. Mana men o'tirardim aravachada o'tgan ketganlar tomosha qilib, ko'z yosh qilib, qachon men ham shu odamlarga o'xshab yuraman ekan deb. Mana nona balzamini ichdim, mana ko'chalarda aylanib yuribman, qayda yo'rg'u bo'lsa boryapman. Shunaqa gaplar. Nona balzamini ikkilanmasdan ichinglar. Kasallaringiz bo'lsa hech qachon tortinmanglar. Bu ximikat emas, haqiqiy 100% tabiiy mahsulot ekan. Mana men ichib shunchalik davolanib ketganimga sizlarga ham maslahatim, nona balzamini olib ichinglar.